Buyog'iga уже pastga tushib ketishga haqqimiz yo'q. Biz pastga tushdik degani tamom, video yakunlandi. Yana video chiqish uchun yana 1-2 hafta kerak bo'ladi degani bu. Sekin, sekin. U ajdarni qaranglar turishini. Bu o'yinda bir o'ylab topganlar bu tentakda, bular ichib olyapti. Bu ichib olgan payt o'ylab topganmi, bilmayman bularni алкаш paytida. Endi qayerga? Endi o'rniga sakraymizda, bunday sakrab sakrab turib, mana chiqib turib, bunday, bunday, bunday qilib turib, manadan endi xavfli joyi endi kelibdi-yu. Ha, mayli. Shuncha harakatga bitta like bosib, podpiska bosib qo'yish esdan chiqmasin. Обязательно bo'lish kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Oba! Bittada chiqib ketsam, shu yerlardan, haqiqatda bitta urinishda chiqib ketib qolsam, men вообще, вообще bu yerdan sakra olmayman. Pastroqqa tushib ol. Ey, sekinroq, sekinroq, ey, sekinroq. Nima bu o'ynaveradi, u yoqqa bu yoqqa qilib o'ynamasin. Qani, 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 qani. Opa, молодец, молодец. Bu yog'i bizniki, marra bizniki. Ishonchim bor meni. Ishonch katta. Ishonch katta. Sirpanma, sirpanma. Shashilmasligimiz kerak. O'zimni bosib olaychicha. Drakon, assalom, qonday zerikmayapsizmi? Men kelib qo'yaverdim, qo'yavermasdan. Sizni yo'qlab. Ammo mana shu yergacha kelish yomon bo'ldi lekin. Azob bo'ldi, azob. Oh! Haykalni yomon qilishibdi lekin. Nimadan sakraymiz? Yomon, bu yerda ham qattiq riskovat qilinadigan joy ekan. Yoki boshqa joydan sakraymikin? Yo'q, eplayman, epladim, epladim. Ammo bu yog'iga haqiqatda bittada ketib qolyapman menchi. Eplab bo'lmayapti meni. O'yinni o'ylab topganlar ham hayron. Nima bu yergacha yiqilib, yiqilib turib endi yiqilmayapti deydi. Bilmayman o'zim ham. O'zimda topilgan kuchga o'zim hayron. Chataq bo'ladi ammo. Hop, hop. Qani? Qani? Молодец. Mana bir nima ko'rdimda. Nima bu? Haykalcha? Nima qiladi bu haykalcha? Hech narsa qilmaydi. Bir sovg'amikin bir yo bir bitta jon berarmikin debman bir o'yinda bir shunaqa narsalar bo'larmikin deb endi umid qildimda men ham bir marta o'zimcha. Endi qaga? Endi to'xtaylar. Endi to'xtaylar. Necha dam olmasam bo'lmaydi. Mana shu yerda men mana shu yerga turib o'tirib dam olib olayda.